Assalomu alaykum. Bugun kino taqdimda. Mustaqillikka erishganimizga 28 yil bo'ldi. Shu davr ichida milliy kinoimiz dastlab inqirozga yuz tutay dedi. So'ng yana qaddini rostlab, yangicha qarashlar bilan o'zligini anglab, yutuqlarni qo'lga kiritganini ham inkor eta olmaymiz. Ba'zida kamchiliklarga yo'l qo'yilib, O'rtamiyona kino tomoshalar kino muxlisini zeriktirdi. O'rnak bo'la oladigan kino qahramonlar bilan ekranlarni zabt eta olmadi. Lekin izlanishlar, intilishlar bor. Endilikda kinoindustriya barpo etishga qadam tashlamoqda. Kino sayyohlikni rivojlantirish, xalqaro kino festivallarida faol qatnashish, kino shaharchalar bunyod etish, tariximizni kino ekranda jonlantirish, eng muhimi umrboqiy filmlar yaratish. Men vatanimni sevaman. Uning har bir quloch yeri men uchun aziz deya ko'krak kerib gapiramiz. Aslidachi, aslida ham shundaymizmi? O'zi qanday insonlarni vatanparvar deyish mumkin? Haqiqiy vatanparvarlar hech qachon men vatanimni yaxshi ko'raman, vatanimni sevaman deb aytmaydi, lekin ular qilgan ishidan o'sha vatanga bo'lgan muhabbatini ko'rasiz. Agar ko'rinmaydigan ish bo'lsa, demak uni sezasiz. Birinchi o'rinda jamiyatga, o'sha uyini ostonasidan chiqqanda, nafaqat uyini o'zida, ichida, shu uyini ostonasidan chiqqanda juda ham bir kichkina bir muammolagan, befarq bo'lmagan insonlarni vatanparvar desa bo'ladi aslida. Bova buvijonlarimiz duoga qo'l ochganlarida bejizga yurtda doimo tinchlik bo'lsin demaydilar. Tinchlik ortida turganlar esa bizni xotirjam yashashimiz uchun kerak bo'lsa aziz jonlarini fido qiladilar. Rejissyor Akbar Bekturdiyev suratga olgan Tinchlik ortida badiiy filmida ham ana shunday vatan ostonasini qo'riqlayotgan harbiylar hayoti o'z aksini topgan. Chegarada kutilmagan mehmonlar paydo bo'lgan. Operatsiya maxfiy. Aholi o'rtasida vahima tarqatmaslik uchun o'quv mashqlari sifatida o'tkaziladi. 5-10-chi. Men 510-chi. Bizda yaradorlar bor. Yordam so'rayman. Tinchlik ortida. Film katta ekranga taqdim etildi. Hatto telekanallarda ham namoyish etildi. Harbiylar hayoti haqidagi filmga ilk bor qo'l urgan rejissyor "Mana men uddaladim" dedimi? Yoki ko'ngli to'lmagan armon bo'lib qolgan sahnalar ham bo'ldimikin? Endi aytadi-yu, ijodkor agar o'zining ijodidan ko'ngli to'lsa, demak uni ijodi to'xtayapti deyishadi-yu, yoki to'xtadi ham deyishadi. O'shanga bizni men shaxsan men har bitta qanaqadir film yaratganimizda ko'nglim oxirgacha to'lmaydi. Juda ham ko'plab buni qilsak bo'lardi, buni qilsak bo'lardi degan bir savollar, bir xohish istaklar bir qolib ketadi. Birinchi harbiy action janrida bu birinchi filmim hisoblanadi. Avvallari boshqa janrlarda film olgan bo'lsam, bu juda ham bu janr qiyin janrlardan bittasi ekan desam bo'ladi. Chunki harbiy texnikalar bilan va shu bilan birga aktyorlar va aktyorlardan tashqari harbiylarni o'zini shu rolga moslashtirib o'ynatish bu juda ham qiyin kechdi. Shu bilan birga shularni hammasini o'ylagan holda, bilasizmi, o'sha texnik tomondan o'sha grafikaga to'g'ri keladigan yoki o'sha ommaviy sahnalarida juda ham bir o'ylagan narsalaringiz oxirigacha vaqt tomonidan va jismoniy tarafdan qiyinchiliklar tug'dirdi. Belgilangan vaqt bo'ladi, o'sha paytda tayyorlanish, syomka jarayoni, syomka jarayonidan keyin montaj jarayoniga kirishga o'sha filmni tezroq o'zini ma'lum vaqtiga yetkazib o'ynay jahon katta ekranlarga topshirishingizga to'g'ri keladi.
Endi o'shanga qani endi film 1 yil yoki 1 yildan ortiq 2 yilmi davomida suratga olinsa ekan, filmda juda ham o'ylagan narsalaringizni albatta qissa bo'ladi. Lekin bizaga berilgan vaqt ichida harakat qildik. Bizaga juda ham o'sha harbiylar o'zi ham yordam berdi, harbiy texnikalar bilan birga. Lekin albatta bor shu filmni, mana shu sahnasini mana bunaqa qilsam bo'lardi degan bir qanaqadir kichkina armoncha desa bo'ladi. Bolaligimizda harbiylar hayotidan hikoya qiluvchi badiiy filmlar teleekranlarda tez-tez namoyish etilardi. O'sha filmlarni ko'rayotgan murg'ak qalbimizda, ayniqsa o'g'il bolalarda jasurlik hissi paydo bo'lardi. Dov yurak qahramon bo'lishga intilayotganlari sezilib turardi. Lekin bugungi kunda kompyuter asri deymiz, telefonga bog'lanib, g'ibatlarga o'ralashib qolayotgan ayrim yigitlarni ko'rib, g'ururi yo'qligidan, erkaklik burchini unutib qo'yotganliklaridan afsuslanamiz. Balki harbiylar hayotidan hikoya qiluvchi haqiqiy kinofilmlarni yaratib tursak, ijobiy ta'sirini ko'rsatarmidi deb o'ylanib qoldik. Mudofa vazirligi ko'pchilik ofitserlar shu narsani ta'kidlashdiki, film shu darajada bo'lsinki, film ko'rganda yosh tomoshabinlarda shunaqa niyat istak uyg'onsa, harbiy maktablarga kelishsin, o'qisin, shunaqa bir orzu istaklari paydo bo'lsin degan gaplarni ham aytishgandi. Biz albatta bu narsa shunaqa ham bo'lishi kerak, chunki film ko'rganda unda o'sha vatanparvarlik ruhi uyg'onib, shu harbiy bo'laman degan xohish istagi paydo bo'lsa, bizani bu albatta yutug'imiz. Yiliga kamida 2 yo 3 harbiy mavzudagi film chiqishi kerak deb o'ylayman. Boranov eng mohir va tajribali uchuvchilardan, maxsus operatsiyalarda ishtirok etgan. Men tez orada qaytaman. Va'da beraman. Hammamizni Alloh panohi asrasin. Tinchlik ortida. Rejissyor Akbar Bekturdiyev shu kunlarda yurtimiz salohiyati, durdonalari, xorijliklar tilidan bayon etiluvchi hujjatli publitsistik film ustida ish boshlash arafasida turibdi. Keyin taraqqiyparvar shoir, mutafakkir Zokirjon Furqat haqidagi katta kino loyihaga qo'l urish istagida. O'z yurtini, xalqi o'tmishini, avlodlarini yaxshi bilgan inson ona tuprog'iga yovlik qilmaydi. Aksincha, vatani ravnaqi uchun ozgina bo'lsa ham hissa qo'shishga intiladi. Shu bois ham prezidentimiz kinoijodkorlar zimmasiga tariximizni haqqoniy aks ettirish vazifasini yukladi. Xabaringiz bor, birin-ketin tarixiy filmlar suratga olish boshlab yuborildi. Ayrimlari taqdim ham etildi. Necha asrlarki Xorazm hukmdorlarida qanchalab bosh vazirlar o'tishgan. Ularning aksarining nomlarini bilmaymiz ham. Islomxo'ja buyuk islohotchi edi. Butun faoliyatini o'zgarish va islohotlarga bag'ishlagan Islomxo'janing o'limi kimga kerak bo'lib qoldi? Islomxo'ja Shiva xonligining bosh vaziri, Islomxo'janing hayoti va faoliyati haqida hikoya qiluvchi tarixiy badiiy publitsistik hujjatli film kamchiliklari va yutuqlari bilan tilga tushdi. Xalq orasida Islomxo'jani obro'si tugatadigan fitna tarqatamiz. Musulmon olamidagi taniqli 6 hadis navis imomlarining biri Imom Abu Iso Muhammad Termiziyning hayot yo'lidan so'zlovchi badiiy filmni rejissyor Abduhalil Minnorov boshchiligidagi ijodiy guruh suratga olishni o'z zimmasiga olib, imkon qadar yaratishga harakat qildilar. Film imtihondan yomon o'tmadi. Bunday kechda sahih hadislar o'rnini yolg'onlari egallab olishi hech gap emas. Kechirimni Allohdan so'rash lozim.
ajdodlarimizning mo'g'ul bosqinchilarga qarshi kurashi aks etgan o't yurak qahramon haqida hikoya qiluvchi Elparvar tarixiy badiiy filmi tomoshabin e'tiborini qozondi. Men mo'g'ul noyoniman. Bu yerga do'stlik aloqalarini o'rnatgani keldi. Sen kelajakda Xoqon bo'lasan. Qadimgi tariximizni ekranda aks ettirish film ijodkorlari uchun biroz mushkul kechdi. Lekin ular uddasidan chiqdilar. Ayniqsa tasvirlar, liboslar, rassom ishi e'tirof etildi. Kino ijodkorlarimiz tariximizning turli davrlari, allomalari yu zabardast vakillari hayoti aks etgan filmlarni birin-ketin ekranga olib chiqmoqdalar. 20 asrning yetuk namoyondalari, Said Ahmad va Saida Zununovaning taqdir zarbalari va o'rnak bo'lsa arzigulik hayotlari haqidagi badiiy film ham taqdim etildi. Nima uchun shu paytgacha xalq dushmani eringizdan voz kechmadi? Yozuvchilar shaniga dop tushiryapsiz. Eringizdan voz kechishni talab qiladi. Erimdan voz kechmayman. Kinorejissyor Shuhrat Abbosov boshlagan bu loyihani uning o'g'li Nozim Abbosov yakuniga yetkazdi. Film katta ekranlarda tomoshabin imtihonidan o'tmoqda. Ularning hammasi bir tuhmat, yolg'on. Said Ahmad aka, nima bo'ldi? Yana bir zabardast shoir va shoiramiz Zulfiya xonim hamda Hamid Olimjon haqida badiiy film olinayotganidan ham xabardor etgandik. Ayni kunda rejissyor Ibrohim Rasulov boshchiligidagi ijodiy guruh filmni suratga olish bilan bandlar. Katta tarixiy kino loyiha deya tilga olinayotgan kinorejissyor Jahongir Qosimovning Ibrat nomli badiiy filmi ham ayni kunda tasvirga muhrlanmoqda. O'zbek mutafakkiri, shoir Ishoqxon Ibrat haqidagi mazkur filmning ayrim sahnalari xorijda ham suratga olindi. Sababi adib umri davomida Misrda, Hindistonda ham istiqomat qilgan. Yangi maktablar ochish, o'qituvchilar tayyorlash, ayollarni ilm ma'rifatli qilishda faol qatnashgan adibning hayot yo'lini film ijodkorlari tomoshabinga ham qiziqarli, ham dastur amal bo'la oladigan darajada yaratishga harakat qilmoqdalar. Yana bir shoir, dramaturg, ilk darsliklar muallifi Abdulla Avloniy haqidagi badiiy filmning suratga olish ishlari ham yakuniga yetay deb qoldi. Rejissyor Muzaffar Erkinov boshchiligidagi ijodiy guruh tarixiy shaxs Abdulla Avloniyning 1919-yilda Afg'on yurtiga qilgan diplomatik safari haqida to'laqonli film taqdim etishni ko'zda tutganlar. Ko'rsatuvni tayyorlayotganimizda quvonchli xabarni eshitdik. Mustaqillik bayrami arafasida rejissyor Muzaffar Erkinov hamda rassom Akmal Saidov yuksak mukofotlar bilan taqdirlandilar. Biz ijodkorlarni tabriklaymiz. Dilmurod Masaidov rejissyorligida suratga olinayotgan Qo'qon shimoli tarixiy badiiy filmi ustidagi ishlar yakuniga yetdi. Qo'qon xoni Umarxon hamda shoira Nodirabegim haqidagi badiiy filmning rasmiy treyleri shu hafta ijtimoiy tarmoqlarga tarqatildi. Akasini o'ldirib, o'zi taxtga ega chiqmoqchi ekan.
Bu hammasi seni ishing. Yo hozir. Yo hech qachon. Qo'limizda bedanadek sayratamiz. Eng sevimli bo'lgan davrlar Amir Temur davri bilan aynan Qo'qon xonligi juda balki men o'zim Namangan viloyatining Pop tumanida tug'ilganman. Qo'qonga bir 40 km xolos men yashagan joyim. Shu maktab davrimizdan Xudoyorxon muzeyiga borib, Qo'qonning tarixiga mansub bo'lgan bir kiyimlar, jangovar qurollar, sallalar, etiklar, o'shanday odamlarni bir qaysidir holatlaridagi bo'lgan haykallarni ko'rsam keradigan yosh bola bir 7-sinf sinfda o'qirdim. Borganmanda kirayotganimizda katta qilib O'zbekiston Respublikasi Qo'qon shahar tabiat muzeyi deb yozilganda o'rdaga kirganimizdan butun haligi o'sha ichlariga somonlar tiqib tikka qilib qo'yilgan hayvonlarni ko'rganimda o'sha muzeyda bir xodimi bizga hammasini tanishtirgan. Xafa bo'lganman negadir. Nega xonlar davrining hech narsasi yo'q? Bu Qo'qon xonligining muzeyi emas bu deb xafa bo'lib kelgan paytimni eslayman. Xon hazratlarining qotillaridan o'ch olishda o'zing menga madad ber. Tarixiy film yaratish ijodkordan ham mas'uliyatni, ham ma'naviy va moddiy tayyorgarlikni talab etadi. Katta kino loyihaga qo'l urayotganda rejissyor cho'chimadimikin? Qolaversa, avval Nodira begim haqida film yaratilgan. Katta yoshdagi tomoshabinlar xotirasida tojikistonlik aktrisa Sayram Isayeva ijrosidagi Nodira begim qiyofasi muhrlanib qolgan. Menda cho'chish nimadan bo'ldi? Shu 20 yildan ortiqroq mobaynida o'zbek kinosi tarixiy janrga, tarixiy mavzuga qo'l urmaganimiz, ya'ni haligi usta ha deb o'zini ishini qilmasa ham qo'l ishdan chiqib qoladi. Bizdan oldingi ustozlar bu narsaga nima deydi, qo'l urgan yo'q. Ya'ni 20 yil aytish oson, lekin juda katta muddat, shundan oshiq bo'lgan muddat ichida tarixiy film qilinmaganligi, undan oldinroq qilinganlariga nisbatan o'sha yomon baho berilib, undan ko'ra qilmagani yaxshi degan fikrlar. Albatta, bunday bir fikran to'siqlar, odam o'zini qilmoqchi bo'lgan ishiga agar sal xato ketib qolsam, bu juda yomon narsaki, bundan oldingi juda katta xatolarni bir davomidek bo'lib qolishi mumkin bo'lishiga haqidagi o'ylovlar bo'ldi. Va men juda nima deydi, sal optimistroqman. Ko'z qo'rqoq, qo'l botir. Men xayolim hozir qo'rqityapti meni. Agar shu ishga kirishsam, Xudo xohlasa, yana men o'zim shunday narsalar bilan nima deydi, ovutdim, bu noto'g'riroq bo'lar, balki o'zimda jahd topishga harakat qildim. Qo'qon shunos olimlar bilan suhbatlashgan juda ko'p epizodlarni o'zgartirishga majbur bo'ldim, chunki to'y sahnasida shunday yozilgandiki, ham erkaklar ham ayollar bor edi. Keyin men o'zim ikkilandimda, o'sha olimlardan borib, shu holat mumkinmi? Ham xonning uyida to'y bo'lyapti, bir dasturxonda erkak ayol umuman yo'q. Hech qachon mana Qo'qon o'rdani ichida bilasiz, juda katta 114 xonaga xonadonga ega bo'lgan katta o'sha yashash manzilgohini 3dan 2 qismi haram bo'lgan. Qo'qonning saroyidagi erkaklardan birortasi o'sha 2 qismiga hech qachon o'tmagan, biror bir ayol hech qachon bu yoqqa chiqmagan. Adashib qolmanglar degan fikrlarni berishgandan keyin ssenariyga ozgina o'zgartirishlar kiritishga majbur bo'ldik. Mana shu o'zgartirishlardan men o'zimcha xursand bo'ldim. Demak, biz to'g'ri yo'ldamiz. Bo'lajak farzandimizning qo'liga o'zingiz taqasiz degan umiddaman. Agar mana shu ishlarning boshida sen turgan bo'lsang, bolangdan qaytsin. Meni qo'limga adabiy ssenariy tushgan payti Aybsiz aybdor yoxud Ameriy nomi bilan ssenariy tushgan edi. Qo'qon shamoli filmi bu real voqealikka asoslangan film deb bemalol aytsam bo'ladi, chunki buni ssenariy muallifi Zebo Qobilova aynan Qo'qonning tarixi bilan shug'ullangan, o'zi qo'qonlik bo'lgan, Qo'qonni nafaqat o'rgangan, bir Qo'qonni sevadigan, o'zini zaminini sevadigan bir vatanparvar ssenaristi asari deb bilaman. Qo'qon shamoli filmida asosan Amir Umarxon hamda Nodira begim hayotining badiiy talqinini ekranda ko'ramizmi yoki Qo'qon xonligi film markazida turadimi? Qo'qon adabiy muhitining qay jihatiga ko'proq urg'u berilgan? Aynan 1809-yildagi bir necha oyni o'z ichiga oladi. Umarxonning akasi o'lib Qo'qon taxtiga kelishi va mana shu tezkorlik, mana shu zudlik bilan bo'layotgan nima deydi, hayot qo'zg'almalarining ichida
Nodira begimga uylanishi va uylangandan keyin albatta Umarxon shoir sifatida hali shakllanib shoir bo'lib ulgurmagan bo'lsa-da qalam tebratib turgan paytlari Nodira begimni ham shoira sifatida endi nom chiqara boshlagan payt hali Nodira begim emas, u hali Mohlaroyim. Bizning filmimizda biror bir o'sha bir 2-3 oy muddat o'zining ichiga olgan bo'lsa filmimiz biror joyda ularni Nodira begim deb nomlangan joyi yo'q. Har qayerda ularni nom bilan tilga olgan bo'lsak, Mohlaroyim deb nom bilan atab chaqirilgan joyini, unga murojaatlarini hisobga oldik. Hattoki o'sha Umarxon bilan Nodira begim aslida qarindosh ekanligi, Nodira begim Umarxonni tog'asini qizi, Umarxon Nodira begimni ammasini o'g'li ekanligi va mana shu ya'ni zot xonlar zotini buzilmasligi, bular aynan o'zlariga to'g'ri maqomda ayol qidirilganligi bularga nisbatan va eng asosiysi kichkina bir ko'rinish bilan biz harakat qildik. Bu faqat zot bo'lganligi uchun emas, Umarxon bilan Nodira begim o'rtasida ulkan muhabbat bo'lganligini aks ettirib o'tadigan bir epizodcha qilishga harakat qildik. Ota-onasining rizqini buyrug'i bilan o'ldirilganligini men buni tagiga albatta yetaman. Kadr ortidagi ijodkorlarning mehnati samarasini yuzaga chiqaradigan bu aktyorlar ijrosi deb bilamiz. Qo'qon shamoli filmidagi bosh qahramonlar tarixiy shaxslar ijrosini rejissyor tajribasiz, hali tanilmagan aktyor va aktrisaga ishonib topshiribdi. Nodira begim qiyofasida Rayhon Asatova, Amir Umarxon rolida esa Ilhom Berdiyev. Umarxonning ham juda yoshligi, Nodira begimning 18 yoshligi, turmushga chiqqan payti. Menga juda ko'p savollar bo'ldiki, nega o'zbek kinosini, o'zbek shou, kino shou biznesini taniqli namoyandalari o'sha bitta qarashi bilan kino muxlislari yuragidan joy ola oladigan bir qahramonlarimizni borligini juda ko'p eslatishdi menga. Lekin negadir men ikki xil holat bo'yicha men hozirgi qahramonlarimni tanladim deb o'ylayman. Birinchidan Mohlaroyim 18 yoshligi, aynan shu yoshdagi qizni qidirdim. Bu eng asosiysi. Umarxonni ham xuddi shunday hozirgi kundagi shu yoshdagi men Umarxonni ko'ra oladigan bir qahramonni qidirdim va yana biri men o'zbek kinosining muxlislariga bir yangi chehralar, yangi qahramonlar berish haqida ham o'yladim. Akamni qotili bo'lib taxtga o'tira olmayman. Hayotingizda hali bunaqangi tuhmatlarni juda ko'pini ko'rasiz. Qo'qon xonligini beklar boshqaradi. Ertalab Toshkentga yurish bilan. Tarixiy manbalarda Umarxonni akasi Olimxonni Umarxon o'ldirib, keyin Qo'qon taxtiga chiqqan degan manba bor va bu qarashlar bir qaraganingizda haqiqatdek, lekin sal chuqurroq, teranroq qaraydigan bo'lsangiz, buni tagida juda ham so'roqli holatlari ko'pligi, Olimxon ukasini juda ham yaxshi ko'rganligi to'g'risidagi manbalar bor. Umarxon akasi to'g'risida she'rlar yozganligi to'g'risidagi manbalar bor. O'sha yerlar qolmagan bo'lsa ham, o'sha olimlar bilan gaplashganimiz, demak biz bu qotillikda ukani roli bo'lmagan degan bir fikrni oldinga surdik. Tarixiy badiiy film katta ekranga taqdim etilgandan so'ng qandaydir kamchiliklar ko'zga tashlansa, tomoshabinlar tanqid qilsa, film ijodkorlari mablag'ga borib taqaydilar. Film budjetidan kelib chiqib yaratdik deya o'zlarini oqlaydilar. Bir jihatdan bu to'g'ri. Dekoratsiyalar, liboslar uchun mablag' yetarlicha bo'lishi kerak. Qo'qon shamolining budjeti yetarli bo'ldimikin? Film ijodkorlari moddiy qiyinchilikka uchramadilarmi? Hamma narsa mablag'ga bog'liqmikin? Men o'zim ham bir paytlar aytganman, qani edi endi bizga ham pul berilsa, biz ham qilardik. Biz ham pul bo'lsa, pul bo'lsa ham qilolmaslik mumkin ekanligini men o'zim qo'ygan ishim ichida juda qattiq tushunib, his qilib, shu ishni ichida, mehnatni ichida siz o'z xohlayotgan, o'z ko'rayotgan narsani agar siz bilan hamkorlikda yelkadosh bo'lib ishlayotgan ijodkorlaringiz, yoningizdagi yelkadoshlaringiz tushunmasa, demak bu chiqmaydi. U har qancha pulingiz bo'lsin,
agar siz dunyoningizda, siz bir qaraganingizda fikrlarni o'qib nima qilish kerakligini, biz o'zi nima qilishimiz kerak degan savolga yechim topa oladigan holat bo'lsa, ham fikr, ham jihatlik bo'lsa, har qanaqasiga holatdan o'sha to'g'ri ma'noda o'sha yutib qilmoqchi bo'lingan ishni amalga oshirib chiqib kelishi mumkin bo'ladi. Men bemalol ayta olaman, bizni filmimizni budjeti juda kichkina ham budjet bo'lmadi, balki juda katta ham bo'lmagandir, lekin juda kichkina ham bo'lmadi. Dekorasiyalar bemalol qurdik, 200-250 odamlar qiyin bo'ldi juda ham. Ishlatdik, ularni kiyintirdik. Asosiy qahramonlarimizga birinchi, ikkinchi, uchinchi plandagi qahramonlarimizni barchasiga yangi kostyumlar tikilgan. Bosh qahramonlarga 4-5 sidradan kostyumlar tikilgan. Ya'ni Nodira begim o'zining har bir epizodiga, har bir chiqishiga o'zining yangi kiyimlarida chiqdi. Umarxonam xuddi shunday. Muzeyda dekoratsiya qilib boyitishga imkonimiz yo'q, chunki u davlat muzeyi, unga hatto bittaligi UNESCOga qaraydi deyishadi-da. Bitta mana Buxoroda ham, Xorazmda ham, Qo'qonda ham bir mix qoqish mumkin emas. Hatto pardani ham biz o'zimiz xohlagandek osamiz, ular odami keladi, osadi, bo'ldi, boshqa hech narsa qo'ya olmaysiz. Gilam solasiz, nimadir rekvizit qo'yishingiz mumkin, xolos. Aynan shu holatda biz juda qattiq urg'u berdik qahramonlarimizni libosiga. Bordiyu meni taxta ekanligimni eshitsang, qaytib kelibsan. Dunyo shoirlarining markaziga aylanajak. Bu shoir. Intiqlik bilan kutilayotgan Qo'qon shamoli katta ekranlarimizda qachondan esa boshlaydi? Bu yili 10-15 sentyabrda o'tkaziladigan Qo'qon shahridagi Milliy hunarmandchilik xalqaro festivalini qaysidir kunida bir o'zbek kinosi tomonidan sovg'a sifatida taqdim etilib, premyer namoyishini o'tkazilish haqidagi gaplar yo'q emas, lekin endi bu qanchalar to'g'ri yoki noto'g'riligini vaqt ko'rsatadi albatta. Lekin nima bo'lganda ham aynan kuz faslini birinchi yarmida xudo xohlasa kino muxlislarimiz Qo'qon shamoli filmini yurtimiz kinoteatrlari tomosha qilishadi. Men xoin emasman, onajon. Akamga xiyonat qilmadim. Chegaradagi qishloq vatan ostonasini turli xurujlardan himoya qilayotgan vatandoshlarimiz haqidagi yangi milliy serial. Chegara buzuvchi qo'lga olinsin. Xo'p bo'ladi. Mana shu to'qay ichiga qochgan. Olg'a. Iltimos aka, meni yashiring. Ular haddan oshib ketishdi. Boshqa bu ishga qo'l urmayman. Juda ham ko'nglim g'ash. Qo'rqib ketyapman. Ayb qildimi, jazosini olsin. Nima? O'zbek telefilm studiyasi ijodkorlari tomonidan taqdim etilayotgan mazkur teleserial tez kunda teleekranlarimizda o'z namoyishini boshlaydi. Biz albatta yaxshi e'tiroflarni kutib qolamiz. Ko'rishguncha.